Ona gece voleybol zor buldu. Mana sen kim? Bir tane oldu. Kim vurdu? Amin. Kim urgan bo'lib turib urmadim deb tanomayotgan bo'lsa, qo'llar akasha bo'lib ishlamasdan tuz sepishdan boshqa yaramay qolsin. Bo'ldi, men urdim, men urdim. Ey, hormaylar, nima gap? Maslahat bor. Ana, orqa mahalladagi Gulchiroponning qiziga uylanmoqchi bo'layotgandim. Nargizni. Voy, tanishasanmi? Sinf do'stlar, yaxshimisizlar? Hozir hamma onlayn bo'lib turganda foydalanib bitta e'lonni aytib olay. Bugun kechga choyxona olib qo'yganman. Kimdan-kim chiqmasa, amin. Ishlar yurishmasdan bir umr kuruk ko'rmasdan yakkamog'i bo'lib o'tib ketsin. Sizlardan shunaqa tanishinglar bormi? Bo'lsa shu video jo'natib qo'yinglar. Baribir hech kim jo'natmaydi. Amin. Kimdan-kim shu videoni jo'natmasa?